Acurani mana yangi modeli, 24 размер, alyumin rama, mana yangi. Buni chuqur расцветка si bor. 9 yosh, 8 yoshdan boshlab bolajonlarimizni haydasa bo'ladi. Mana bunaqa сиденья sidan ilib qo'ysanglar bo'ladi. Bemalol дом da turadigan akalarimizga. Xo'p, скорость lari mana. Shimano 3 поколение, V-brake, 3 taga mana bu yoq tomoni 7 talik, 21 xil ход da haydasanglar bo'ladi. Mana amortizatorlar ishlashi, bu yoqdan o'chirib yoqsa bo'ladi. Втулка lari mana quyma alyumin, mashina подшипник bo'ladi. Diskalari pistonli qilib ishlangan mana. O'rta supertlari Shimano, orqa supertlari ham mana Shimano TZ. И mana supertlari, super защитник lari bor. Alyumin ramani farqi mana bu yoqda сварка si qalin bo'ladi. Mana ko'ryapsizlarmi? Agar temir rama bo'ladigan bo'lsa, сварка si ingichka bo'ladi. Mana сиденья larni 3 qo'lda baland past qilsa bo'ladi. Rul komplektlarigacha mana Neko brendi, bu ani спортивный, mana tog'da uchuvchi veliligiga qo'yiladi. Neko mana MTBko. MTBkoni biladiganlar biladi o'zi. Buni chuqur расцветка sidan bor. Bemalol заказ bersanglar bo'ladi. Pastda raqamlar qoldiramiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlari mavjud. Dizaynni ko'ryapsizlarmi? Вообще chiroyli qilib ishlangan.